Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Sizlar bilan yana Qiron Abduqodir Nilsomov, Qorako'zim kanali admini. Hozir biz Andijon viloyati Baliqchi tumanida joylashgan Xalq bankining ochilishiga kelganmiz. Hozir mana ko'rib turganingizdek, Xalq bankining boshqaruvchisi Ziyodbek aka bilan birgamiz. Hozir Ziyodbek akaga bir qancha savollar bilan yuzlanmoqchimiz. Ya'ni bugungi kundagi dolzarb masalalardan hisoblangan bank ve bank hizmetçileri yani xodimlari tomonidan aholiga xalqqa xizmat qilish jarayonlari haqida siz bilan hozir suhbatlashmoqchimiz. Avvalo qabul qilganingiz uchun katta rahmat. Bugun mana ertalabdan ochilishi yomg'ir yog'ishiga qaramasdan bugun ochilish kerakmi? Demak, ochilish kerak. Bugun xalqqa xizmat qilish kerakmi? Bizga hech narsa to'sqinlik qila olmaydi deyishib bular mana yomg'ir yog'ishiga qaramasdan bugungi ziyolilarimizga, mana otaxonlarimizga ertalabda mana mehmonlar kutib, xalqqa xizmat qilishni boshlashdi. Jarayon davom etyapti. Buni kadrlarimiz davomida ko'rib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum Ziyodbek aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sizlar avvalambor kelayotgan bayram bilan sizlarni, sizlar qatori barcha yurtdoshlarimizni bayram bilan tabriklaymiz. Mana bugun biz Navruz arafasida yangi binoga ko'chib o'tib, barcha mijozlarimizga yanada qulayliklar yaratish maqsadida yangi binoda o'z faoliyatimizni boshladik. Ya'ni bugundan ochilish marosimlarimizni o'tkazib, mijozlarimizga o'z xizmat turlarimizni taklif qilishni boshladik. Yaxshi, demak hozir mana bilamizki, bu yerda bu binoni hozir adashmasam chap qanotida Xalq bankining eski binosi joylashgan bo'lgan, ichi torroq bo'lganda. Hozir adashmasam bu yerda qurilish ishlari amalga oshirildi va endi bugun ochilishi, xizmat ko'rsatish bugundan boshladinglar. Bugundan boshladik, xudo xohlasa. Shu mana shu binoni yonga qurib, ikkita binoni birlashtirib, shu holatda jarayonlarda binoni muhiti juda ham oldingisidan ko'ra farq qiladi. Aslan o'zingizlar ko'rishingiz mumkin, oldingi xonalardan ko'ra keng, shinam, aholiga xizmat qilish ham. Lekin bu yerdagi masalalarda, ya'ni keyingi ish jarayonida aholi uchun qanday qulayliklar, ya'ni birinchi navbatda aholiga xizmat ko'rsatish dolzarb masala. Ya'ni aholiga xizmat ko'rsatish jarayonlarida qanday o'zgarishlar ro'y beradi? Shu haqida to'xtalsangiz. Birgina misol qilib aytadigan bo'lsak, eski bank binomizda, kassa tarmog'imiz bo'lardi. Kassa tarmog'imiz yopiq holatda bo'lardi. Kichkina tuynukchamiz bo'lardi. Tuynukchadan ichkarida o'tirgan kassa xodimasi yoki xodimi ochsagina ichkarida odam bor yo'qligini fuqarolar, mijozlar bilardi. Hozir endi hozirgi zamonaviy ko'rinishlar bilan oynakli qilib, ya'ni ichkari ko'rinadigan qilib, holatlarda bo'lib kassa ishlarini ham tashkil qildik. Ya'ni shaffoflik holati. Shaffoflik, ochiqlik, oshkoralikni inobatga olgan holda. Bu bilan nima demoqchiman? Bu bilan kelgan mijozlar ichkarida xodim bor yoki yo'qligini aniq biladi. Agar joyda yo'q bo'lsa, navbat kutishga hojat yo'qligidan xabardor bo'ladi. Joyda bo'ladigan bo'lsa, tez-tez o'z talabini qo'yib, ishini bitirishni nima deymiz, amalga oshirsa bo'ladi. Endi hozirgi siz javobingizdan hozir shunday holat kelib chiqyaptiki, xodim ish vaqtida o'zini joyida bo'lmaslik holati ham bo'lishi mumkinmi? Agar eski holatimiz bo'lganda, yopiq holat bo'lganda, kassaning ichida, unda bo'lishi mumkin edi. Lekin hozirgi holatda shaffoflik bilan xodim ish vaqtida o'z joyida bo'lishiga majbur ham buni o'z nimada jarayonimizda majburligini his etib, ya'ni mas'uliyatni his etib ishni amalga oshiradi. Ekraningizdan hozir ko'rinib turibdi, kameralashtirilgan 100% adashmasam nazorat qilish uchun bank binomizni qayta rekonstruksiya qilish jarayonida, qayta qurish jarayonida to'liq kuzatuv uskunalari bilan jihozladik. Bu kuzatuv uskunalarimizda bankimizda mijozlar tomonidan, bank mijozlaridan tamagiliklar yo'lga qo'yilmasliklarini inobatga olib, zvukovoy ovozli kameralarimizni ham qo'ydik. Ya'ni har bitta xonadagi kameralarimizni ovozini video tasmaga olinadi, o'z-o'zidan arxivga tashlanadi.
korrupsiyani oldini olish maqsadida asosiy masalalarimiz shulardan biri. Hozir bu Xalq banki fuqarolarga nafaqalar tarqatish va yana boshqa turdagi xizmatlar bilan o'z faoliyati bilan biz xalqimiz bilamiz, shu faoliyatlarni yuritadi, lekin shu bilan birga kam foizli kreditlar ham berish yo'lga qo'yilgan. Qo'yilgan. Oldingi tizimni olib qaraydigan bo'lsak, ochiqcha aytish kerak bo'ladi. Bankdan kredit olish uchun mijozdan bank xodimi, ya'ni o'sha kredit berilgan kredit bo'limidagi xodimlar nimadir umidvor bo'lishligi yoki bo'lmasligi masalalari oldini olish yo'lga qo'yilganmi? Misol uchun kamera ovozli yozish mumkin, ovoz nazorat qilishi mumkin. Lekin kameradan tashqarida bo'ladigan holatlar, xalqqa xizmat ko'rsatish jarayonidagi tamagirliklarni oldini olish jarayoni qanday yo'lga qo'yilgan? Bank binomizda atroflari ham, old qismlari, orqa qismlari ham to'liq shu kameralar bilan jihozlangan. Ya'ni bankda atrofida bu bank xodimasi yoki xodim hech qanday tamagirlikka yo'l qo'yolmasligini butun nima bilan his qilib uni amalga oshirganmiz. Demak, mas'uliyati ikki barobar oshadi. Oshgan. Tamagirlikka yo'l qo'ya olmaydi. Yo'l qo'ya olmaydi. Oldingi holatda tanish kelsa, tashqariga chiqib turib, hozir chiqaman deb yo'q, ayta olmaydi. Ayta olmaydi. Ya'ni o'rnida o'tiradi, hamma narsa shaffof. Tushunarli. Demak, azlanani ko'rib turibsizlar, bank Xalqbanki Balush tumanidagi binosida anchagina o'zgarishlar yo'lga qo'yishligini xudo xolasa biz kutib turibmiz. Qolaversa shu mijozlardan kelgan savollar bor edi. Ya'ni kredit bo'limidagi asosan xalqqa xizmat ko'rsatish jarayonlarida yoki nafaqa berish jarayonlarida mana shunaqa holatlar yuzaga kelishligi to'g'risida mana shu xalqimizdan savol javoblar tushgandi. Shu masala yuzasidan biz bu yerga kelib yuzlandik. Mana Ziyodbek aytayapti, hozir bunaqa holatlarga chek qo'yilgan. Agar mana shunaqa holatlar uchrab qoladigan bo'lsa, mijozlar qayerga uchrash kerak, nima qilish kerak? Mijozlarga to'g'ridan to'g'ri mana ishonch telefonlarimiz bor. Bank xodimlari ishtirokisiz ishonchli nimalarimiz bor, ishonch telefonlarimiz bor. Shularga to'g'ridan to'g'ri chiqishi mumkin. Yoki rahbariyatimiz, masalan, bo'lim boshliqlarimiz bor. Qolaversa o'zim har kuni mana shu mijozlarga xizmat ko'rsatamiz. Joyimda mijozlarni qabul qilib, suhbatlashib, nima deydim, yengil yaratish maqsadida xizmat qilyapmiz. Ishonch telefoniga telefon qilgan mijozni ism familiyasi qanchalik daxlsiz bo'lib qoladi yoki ishonch telefoniga telefon qilishlik qilgan odami, ya'ni qanday oshkor qilinadimi yoki qilinmaydimi? Ishonch telefoniga telefon qilgan odamni ana shu operator, mana kredit bo'limi xodimi bo'lsa, faqatgina shu xodimga aytiladi xolos. Hattoki men rahbar sifatida menga ham aytilmaydi. To'g'ridan to'g'ri masalan shu xodimga telefon qilinadi, ishonch telefonida o'tiradigan operatorman deb o'zini tanishtiradi. Sen shunaqa holat keltiryapsan ekan deb shu bilan bog'lanib ta'sir choralarini ko'radi. Kerak bo'lsa oyligidan 40 qildi, nadvokasidan 40 qildi. Agar shundan qo'pol xatoga yo'l qo'yadigan bo'lsa, ishdan olish choralarini ham qo'yadi. Mehnat shartnomasini bekor qiladi. Demak, azizlar, mana ko'ryapsizlar, demak bugungi savollarimiz shulardan iborat bo'ldiki, ya'ni mijozlarga xizmat ko'rsatish jarayonidagi tirbandliklar oldini olganligi, ya'ni bank xodimlari tomonidan yo'lga qo'yilishi mumkin bo'lgan tamagirlik holatlarini oldini olinganligi, agar Alloh saqlasin shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ishonch telefonlar tashkil qilinganligi va ular o'sha shaffof holatda telefon qilgan mijozlarni ism familiyasi to'liq sir saqlanishligi haqida va bundan keyingi jarayonlarda Xalq bankining xodimlari xalqqa yana ham ikki barobar mas'uliyatli xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilganligi haqida gapirib o'tildi. Demak, sizlar bilan yana kelgusi sonlarimizda ko'rishguncha sog'lik salomatlik tilab qolamiz. Sizlar bilan Qiron Abduqodir Rizomov bo'ldi. Xayr sog' salomat bo'linglar. Ziyodbek aka, rahmat sizga ham katta. Salomat bo'ling. Bayramlar tabrigini yana bir bor. Rahmat sizlarga ham.